Marhabo uz. Iymon va islom gavhari. Birovni haqqidan qo'rqmagan, o'sha qarz qavob bilan o'lib ketgan marhum qabristonga kirsa, qabristonga ko'milgan minglab marhumlar la'nat senga der ekan. Bizga qo'shni bo'lib shu qabristonga ko'milganingga ming la'nat der ekan. Mana shu la'natni birinchi bo'lib yonidagi qabrni egasi aytar ekan. Rasul alayhissalom shuning uchun qabrda ham yaxshi inson hamroh bo'lishini, marhabo, qiyomatda ham yaxshi qo'shni hamroh bo'lishini so'ragan ekanlar. Yomon qo'shni, yomon hamrohdan panoh so'raganlar. Panoh so'ragan ekanlar. Min su'il jari fi daril maqom. Doim maqom qilib qo'nim topadigan shunandaqa oxirat uyida. Yomon hamrohdan, yomon qo'shnidan Parvardigorim o'zingdan panoh so'rayman deb duo qilgan ekanlar. Shuning uchun aziz birodarlar, Allohdan doim axloq odoblarimizni chiroyli qilishini, nafsimizni poklashni, nafsini poklagan insonlar najotga erishishini eshitib turar ekanmiz. Najot topguvchi bandalardan bo'lishimizni Rabbimizdan so'rab duo qilaylik.